Vafodagim qo'shni yigit qo'ygan jo'ramda xizmat qilishib qo'y, menga hech bir sig'mayapti. Bo'ldi. Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Mana ukaxonimiz o'zimizni yurtdan ekan. Zarbalaringizni ayting. Nima bezovta qiladi? 5-10 yildan beri. 5-10 yildan beri, ha? Ha, qayerda ko'ringansiz? Nima lechение qildingiz? Ostirib keldim Namangan, Hop. Quvaga borib. Yaqinda man yozda mana poliklinikada yotdim. Nerpatolog. Vajjakada yotmadingizmi? Ana shu kelini bor ekan. Ha, хорошо. O'zgarishlar ozgina muddat, undan keyin bo'lmadi. Yo'q, umuman Ha. bo'lmadi. Qarang. Endi bu narsalar позвоночный, har bitta umurtqani bir-biriga tushib, disklarni ezishini hisobiga yoki грыжа hosil qiladi yoki bo'lmasa o'sha центральный nerv sistemadagi nimalarning ustini to'xtatib qo'yadi. Moddalar almashuvi buzilgandan keyin, пожалуйста, og'riq. Так, testlarni boshlaymiz. Agar bunday qilib tepaga ko'taringchi, belingiz og'riq chiqadimi, yo'qmi? Belingiz og'riq bormi, yo'qmi? Yo'q, Bunday ko'targan edi. Yo'q. Ko'tarib turing, engishing. Bormi endi? Yo'q. Yo'q, endi bunisini ko'taring. Так? Bormi, yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Engishib ko'ring. Ana yoqni ko'tarib engishing. Qilibman. Ha, olib turing. Yoqni ko'taring, undan keyin bunday engishing. Buncha qaltirasiz. Qattiq ko'tarolmayman, darmon yo'q. Qo'lingizni nimaga yetkazing, tizdan bukilmasdan. Tekis. O bukilmasin. Yetadimi yerga? Yetmaydi. Yetmaydi. Так, yoting endi. Alloh, astag'firulloh. Hurmatli biz kuzatuvchilar, belingiz tepada qolsin. Bizni nimamiz, patsientimiz mana qo'lingizni ikki yonboshga berib. Hop, oyog'ingizni cholmasdan tekis o'tiring. Ikki tovoningizni bir-biriga tekkizing. Ko'taring degani tovonni, yotgan holatida. Mana. Так, hozircha sizni cho'loqlanishga asos yo'q. Xo'p. Qaysi tomonga ko'p beryapti? Chapgami? Chapga. Ha. Chapga. Siz kiyiklik qilyapsiz ekan, xolos. Так, ozgina nimalarda ish bor. Yoqlari yaxshi. Так, endi tomogramma qilib chiqamiz endi qo'lda. Qarang, mana chuqur bo'lishi kerak bo'lgan joy chuqur emas. Oldin tushganida грыжа bor deyishganmi? Ha. Ha. Rossiya tushgan. Endichi qarang. Jiddiy qo'zg'alish boshlangandan keyin og'riq kuchayishi mumkin, lekin quloq solmaysiz, to'g'rimi? Keyin yaxshi bo'lishni boshlaydi 3 kun atroflarida. Mana shu do'ng'i balandga ko'tarib ketsin. Og'rig'i kichkinaga. Uhu. O'sha oyoqqa beradimi? Shu oyoqqa beradi. Mana shu boshida tekizlaganda mana shu tarafga qarab anaqa ketadi. Так. Mana shu yerda og'riq bormi, yo'qmi? Bor o'sha yerda. Bu yoqdachi? Bu yoqda yo'qmi? Yo'q, bor o'sha. Bu yoqda ham, bu yoqda ham bor. Bor ekan. Ya, bu yoqdachi? Ha, bor. Bor. Bu yoqdachi? Bu yerda ozgina yo'q. Ozgina. Xo'p. Hozir bekor dars tushar ekan xolos, ha? Qarang endi mana nimani? Так, bu yerda og'riq bormi, yo'qmi? Bor. Bor. Hozir mana таз ni кресло si ozgina pasaytirib qo'yamiz. Motomi bo'sh ko'tarilib ketgan. Ozgina shunday. Chidash ekanmi? Odamlar ham rahima qilishadi. Urar ekan, o'ldirar ekan. O, mana. Oddiy удар nimalar tekkizlash kerak shu yerlarni. Bo'ldi. Bundan boshqa narsa yo'q. Ular ekanmi chidasan? Nimaga vahima qildingiz bo'lmasam siz hali? Mana hamma yoq tekkizlandi, biroz chiqyapti. Mana nima nerv qo'llarni ochib qo'ydim mana. Ko'rdingiz? Ochildi. Endi mana belingizga o'shim tegmayapti. Bari mana bo'yin umurtqalariga nimaga, mana ko'krak umurtqalariga urganimda mana atrofga qarab, og'rigan tarafiga qarab impuls ketadi. Qayerga ketdi? U g'iz etdimi? Ha. Tovonga davo bordimi? Yo bormadimi? Qayerga bordi? Bo'sh qo'y, bo'sh qo'y, bo'sh, bo'sh tursin. Так. Bor, hadi ishi yo'q da. Sochimboy. Hadi ishi yo'q, dedim. Turing, bo'sh qo'ying. Yo. Endi uncha qo'rqasiz. Yo'q, juda chiroyli mana. Ha, bo'sh qo'y mana. Bo'shadi bu. Endi qarang endi. Mana shu ikki oyog'idagi og'riq yengillashdimi, yo'qmi? Ha, yengillashdi. Yo'qolay debdimi? Ha. Narigini ko'ramiz mana. Yo'qmi, bormi? Ha. Yo'q. Yo'qol, ko'rdingmi mana? Уже endi siz bemalol chololmay yurasiz endi. Yana sekin sekin massaj qilib, ikkita oyog'ini tortishlardan unaqa qilib mana. Qo'y- Tak, ikkov qo'lingizni oldiga oling. O'tiraymi? Yo'q, o'tirmang, oldiga qo'lingizni oling endi. Endi bu oyoqni tazi yarmiga qo'shib, tizzani bukmasdan ne фигурный катание qilib ko'tarasiz. Qarang, bittasini. Va tazni ham qo'shib ko'taring. O, men pastga, siz tepaga, maka, o, zo'r. Belda og'riq bormi, yo'qmi? Yo'q hozir. Baraka, hal kelib qo'ydik. Ey, bunisini. Ak, bormi, yo'qmi? Yo'q. Ha, beri baquvvatiga kirasizki, nariga o'tirib, nari sangillatib, o, derazaga qarab o'tiring. Yengil bo'lib qolasiz. Xudo xohlasa. O'g'ri bo'lib, qayerdadir yuribsiz ya. Mana bu quchoqlayotganga o'xshab turing. Xo'p, mana hamma yoq joy-joyida turibdi mana. Ozgina nima tarafda o'zgarish bor ekan. Mo tarafda og'irlik bor ekan, a? Ular yo'qotamiz mana, xudo xohlasa. Mana sekin-sekin uryapman mana. O'zi oralari ochilib qolsa-chi, bosh og'riqlaringiz ham qolmaydi, xudo xohlasa. Bo'ldi. Oqishida ham jicha olib qo'yayin, mana. Bo'ldi. Lochinboy. Ko'zingizni ochdimi? Bosh og'rig'ini o'ng tomonga qarang. Oyog'ingizda tortgan chiziq bormi, yo'qmi? Bormi, yo'qmi? Yo'q, endi chapga qarang. Yo'q. Yengilmi? Endi shunday deb turing. Bunday qilib. Nari tomoqqa bunday tikka uring mana. Bunday качок deydimi? Mana yurang bo'la yuringchi. Qarang. Endi bunga qarang. O'zingiz ayting. Nima o'zgarish dedingiz? Ancha yengilladi. Haligi oyoq yurib ko'ringchi, oyog'i zaring. Mana bir hakkalayotib bormi, yo'qmi? Bo'lmayapti. Bo'lmayaptimi? Bo'lmayapti. Uzun yo'l yurganda. Qanaqa yo'lda? Uzoq yurganda. Ha, eng 3 marta aylansangiz uzun yo'l bo'ladi. Tekkiz yurish mana. Har mana qilib o'rga yotaveringiz. Endichi, xolis nima o'zgarish bo'lganini ayting. Lekin mana urganingizda haligi bir porsaroq yoriladi-yu, ana shu o'zi havo chiqib ketdimi deyman-da. Ha? O'zgarish sezdingizmi? Ha, qanaqa o'zgarish sezgani ayta olasizmi yo bo'ldi, yaxshi bo'ldi, ketdingizmi shu bilan? Ya, xudo xohlasa yaxshi. O'zgarish zo'r, a? Hurmatli biz kuzatuvchilar, mana ukaxonimiz довольный holatidan. Kelganda bunday oyog'ini ko'tarib, anaqa qilib hakkalab yurganga o'xshab keluvdi. Mana o'zgarish yaxshi bo'lganini o'zi aytdi mana. Layk bosinglar, kommentariy yozinglar, obuna bo'linglar.